Qodirxon Togri Yo'l serialining 10 mavsumi 56 qismi 8 dekabr 2025 yil soat 18:10 Mening yurtim telekanalida namoyish etilishi bilan yana bir muhim burilishni boshlaydi. Bu sana voqealarning yangi bosqichga o'tishini his ettiradi, chunki Qodirxonning qarorlari tobora keskinlashib, uning mas'uliyati yanada og'irlashmoqda. Serialning oxirgi mavsumlarida obrazlar chuqurlashgani, voqealar esa tabiiy ravishda kuchayib borayotgani seziladi. Ayniqsa, Qodirxonning halollik va qat'iyat yo'lida qilayotgan tanlovlari tomoshabinni o'ylantiradi. Yangi qismda ziddiyatlar kengayishi, yon syujetlar jonlanishi va qahramonning o'z yo'lidan o'tmaslikka bo'lgan intilishi kuchliroq namoyon bo'lishi kutilmoqda. Qodirxon Togri Yo'l o'z qiymatini saqlab, tomoshabinga mazmunli taassurot berishda davom qilmoqda.